bo'lib yig'lar osmon. Sevgimizga sochadi birov. Kim yoki nima uchun jonim mendan ketadi yiroq. Suratlarga qo'shilib yonam. Biz u bilan qilgan orzular. Ay bunda uyqusiz tunlarim uchun. Ay bunda orzularim so'lsa agar bugun. Ay bunda u boshqani tanladi nechun. Ay menda hamon unutolmaganim uchun. Sayyoh.com. U buni isbotladi. U uchun muhim ekan bugun. Lekin hech qachon hech kim javob berolmas erta uchun. Unga orzu mehr va sevgi begona ekan bilmas edi. Ay bunda uyqusiz kunlarim uchun. Ay bunda orzularim so'lsa agar bugun. Ay bunda u boshqani tanladi nechun. Ay menda hamon unutolmaganim uchun.